Har kuni shu ahvol. Telefon o'ynaganingiz o'ynagan. Yeysiz, ichasiz, kelasiz, yotasiz, ketasiz. Bir xil ssenariy. Yana telefon o'ynab o'tiribsizmi? Qachon bundoq bir ishni boshini tutasiz? Ish ham mayli, bundoq bir romantika qilishni ham bilmaysiz, ey. Ey, nima qilasiz? Romantika so'rovding, romantika qilyapman. To'xtab tur, bitta gul qisilib qoldi. Shunaqa jirkanch romantika ham bo'ladimi? Endi PlayStation o'ynayapsizmi? Keling, sizni bir gazingizni berib qo'yay. Keling, keling. Xotin, qachon uyingga ketasan? Ha, nimaga ketaman man? Ha, mol eriga qo'l ko'tarding, nokaut qilib qo'yding. Bir umr qolaman, keyin ketaman. Yuring, mana bu yoqqa gap bor sizda. Qachongacha telefon o'ynaysiz? Andijonlik bola degan nomingiz bor, biron bir biznes qiling. To'g'ri aytasan, anjanlik bola deb logo qilamanda, yaxshi bitta narsa ishlab chiqaraman. Men ketdim. To'xtang, avval brendingizni patent qildiring. Assalomu alaykum, intellektual biznes patentlash markaziga xush kelibsiz. Aka, agar brendimni patent qildirmasam nima bo'ladi? Agar brendingizni vaqtida patentlab qo'ymaydigan bo'lsangiz, sizni nomingizdan hamma viloyatda xohlagan odam foydalansa bo'ladi. Eng yomon tarafi, sizdan oldin patentlab qo'yishsa, siz birinchi ochgan bo'lsangiz ham nomingizni o'zgartirishga majbur bo'lasiz. Yetmaganiga katta miqdordagi shtraf ham to'lashingiz mumkin. Aka, sizlarda yomon ko'p san'atkorlar kelib patent qildirishar ekan brendini. Albatta, intellektual biznes patentlash markazimiz o'zini brendini rivojlantirayotgan barchaga har doim xizmatga tayyor. Bu odam yana telefon o'ynab yotibdimi? Erdamalib yatir, shalaqi kelayatir. Voy voy, voy voy, shalaqi kelayatir.